Bitta yaxshi yangiligim bor. Abu Saxiy bozoridan materiallarni zakaz qilib olishinglar mumkin, faqat объемda kamida 5-6 ta rulon zakaz qilishinglar mumkin. Biz bu materiallarni sizlarni viloyatlarga ketadigan taksilargacha yetkazib beramiz. Taksi xizmatini to'lab olib qolishinglar mumkin. Tezroq aloqaga chiqinglar, nima materiallar kerak bo'lsa zakaz qilinglar, Abu Saxiy narxida yetkazib beramiz. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Hozir mana Abu Saxiy bozorida Paplin Slimni eng arzon оптом joyiga kirdim. Hozir akam bu yerda materialni bo'shatishga, просто склад bo'shatishga arzon qilib beraverayotgan ekanlar. 20 ming so'mlik Paplin Slimlarni 13 ming, 14 ming qilib beraveryaptilar. 15 ming, 16 ming sotilgan ekan. Hozir sizlarga men buni ko'rsatib beraman. Lekin shoshinglar, teglari kam qolgan. Tez-tez zakazni berib olib ketsanglar bo'ladi. Lekin assortiment juda katta. Вообще materiallar eng tiniqlari shu yerda ekan. Assortiment ranglar bo'yicha вообще zo'r. Mana bu цвет larni, расцветка lar вообще chiroyli narsalar mana. Mana. Расцветка larni qarang. Ha, расцветка lar. Eni 1,5, bitta rulonda 50 metr bo'ladi. Mana gullari. Mana assortiment вообще chiroyli narsalar. Bular sotilgani 20 minglardan sotilganini hozir 15 ming, 14 ming qilib beraveryaptilar, склад ni bo'shatishga beraveryaptilar. 15 ming sotilganlarni 13 ming, 14 ming qilib beraveryaptilar. Mana assortiment. Shu videoni tagida kontaktlarni qo'yamiz, Telegram kanalni qo'yamiz, shu yerga kirib zakaz berib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Доставка sini ham qilib beramiz. Biz sizlar uchun доставка xizmatini yo'lga qo'ydik. Abu Saxiy bozoridan qanaqa material kerak bo'lsa, o'sha materialni olib, sizlarni ketayotgan viloyatga borib ketadigan barcha taksilargacha yetkazib beramiz. Taksi haqqini o'zinglar to'lab olasizlar. Taksilargacha доставка xizmatini yo'lga qo'ydik. Bemalol aloqaga chiqib, qanaqa material kerak bo'lsa zakaz qilishinglar mumkin. Ranglarni. Mana tepada. Ha, bu tushadi, qizil lekin rasmaydi. Assortiment. Bu yoq tomon 13 ming. İstanbul 16 bin. Elman'dan 16. Sana 22. Mana цвет ni qarang. Bu slim paplilar narxi 11 mingdan 17 minggacha. Mana ranglarni qarang, вообще сочный ranglar. Mendan Mana ranglar. Ha. Zahir. Mana shu videodan ranglarni tanlab zakaz qilsanglar, jo'natib beramiz. Ha, 3D Istanbul ekan mana. Однотонный lar. Mana bu однотонный yana. Bilmando. Bular Bilmando ekan, однотонный.